Assalomu alaykum, O'zbekiston. Maniki Spark notariusdan ham o'tdik. Xudo xohlasa, dadamni nomi ham o'tib bo'ldi. Endi men oilani ko'rsatmayman, to'g'ri tushunasiz. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Va'da qilingan Spark, va'da qilingan sovg'a o'z egasiga topshirildi. Xullas, Og'abek, haqmikan? Nima deysiz? Leon Karskiy bunda. Xalqqa. Surxondaryo, Qashqadaryo yigitlaridan hech qachon aytildimi, bajarilmay qolmagan, aka. Jigar, Rahmat. Abdushi, Joni sog' bo'lsin. Xudo xohlasa, bu davomiy bo'lsin. Duoda bo'lasizlar, Leon Karsni qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Yaxshi kunlarga buyursin, jigar. Xudo xohlasa, doimo birgamiz. Xursandman, rosa, rosa xursandman. Do'stlar, xullas, notariusdan o'tdik. Xudo xohlasa, ana endi uyga qarab mashina yo'l oladi. Endi qishlog'imda olib borib, o'rtoqlarim, hamma qishlog'imizni ahli topshiramiz birgalikda. Jonlaring sog' bo'lsin. Aka, sizga rahmat. Qashqadaryodan juda ham xursandmiz. Xudo xohlasa, endi Saturn janoblarining uylariga borib, otaxonni bitta duosini olib, endi Toshkentga yo'l olamiz. Leon Karsga ham kattakon rahmat, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bizda O'zbekiston bayrog'ini osmon uzra ko'tarib, Qashqadaryo, Surxondaryoni obro'yini 7-osmonga yetkazishga harakat qilamiz. Jonlaring sog' bo'lsin. G'alaba davomiy bo'lsin, Saturn. O'zbegim.